Assalomu alaykum barcha barchaga. Yangi epizodimga xush kelibsizlar. Bugun men sizlar bilan ko'pchilik so'ragan, ya'ni Malayziyada hali ham o'qishlar ochuvmi, o'qishga topshirsak bo'ladim degan mavzuda xudo xolisi sizlarga informatsiya berib o'taman. Qani boshladik. Hop, ko'pchilik siramas, O'zbekistondagi ta'lim hozir 11 yillik bo'ldi. Agar siz chetga o'qishga ketmoqchi bo'lsangiz, 12 yillik ta'lim bilan qabul qiladi. Bu nima degani? Misol uchun, siz yoki xohlagan O'zbekistondagi universitetlarga topshirib, 1 yil o'qib turib, keyingi yildan boshqatdan topshirib ketishingiz mumkin 12 yil to'ldirib. Yoki 1 yil shu chetda o'qishingiz mumkin. Misol uchun, foundation. Bu masalada Malayziyada juda ham ajoyib imkoniyat bor. Malayziyadagi City universiteti hozirgi kunda foundationga qabullar hali ham ochiq. Misol uchun siz agar misol uchun foundation o'zini o'qib, keyin yo men bo'ldi bakalavrni boshqa joyga topshiraman desangiz ham bu universitetga topshirsangiz bo'ladi. O'shanda siz 1 yil foundation o'qiysiz, keyingi yildan xohlagan joyga topshirib ketsangiz bo'ladi, ya'ni period. Yo men foundationni ham bakalavrni ham o'sha yerda o'qiyman, siz buni ham imkoni bor. Keyingi siz foundation o'qishingiz mumkin bo'lgan universitet bu INTI universiteti. INTI'da foundation kurslari, programmalari bor. Agarda siz foundationni va bakalavrni ham qo'shib o'qiyman desangiz, sizga foundationdan skidka berishi mumkin bu universitet. Siz foundationni o'qib turib, keyin bakalavrni ham davom ettiraman desangiz, buni imkoni bor. Bemalol o'sha foundationni o'qib ketganingizdan so'ng bakalavrga o'tasiz va sizga o'sha foundation o'qish mobaynida sizga skidka berishadi. Eng ko'p berilgan savollardan biri bu IT yo'nalishi qaysi universitetda yaxshi rivojlangan? Bu masalada Malayziyadagi eng zo'r IT o'qitadigan universitet bu APU universiteti. APU universiteti bir necha yildan beri top urvinlarni band qilib kelyapti, ya'ni IT yo'nalishida o'sha cyber security, web design, xullas IT'ni nima sohasi kerak bo'lsa, barchasi APU universitetdan topishingiz mumkin. O'zi Malayziyada o'rtacha necha pul kontrakt narxlari, foundationni boshqasini skidkalarni chetga surib qo'yamiz. Malayziyada o'rtacha kontrakt narxlari 3,500 boshlanib 5-5,500 bo'lishi mumkin bu o'rtacha narxlari. Bu endi misol uchun o'sha tanlayotgan sohangizga bog'liq. Misol uchun siz tanlagan soha 3,500 bo'lishi mumkin, 5,000 ham 5,500 bo'lishi mumkin. O'shandan kelib chiqqan holda kontrakt narxi kelib chiqadi. Keyingi ko'p beriladigan savollardan biri bu ishlash masalasi. Malayziyada ishlasa bo'ladimi, o'zimni qoplasam bo'ladimi? Bu savolga necha marta javob berganman, hali ham berishyapti. Mayli. Charchamaymiz javob berishdan. Malayziyada o'qigan student sifatida bir narsani ayta olaman. Malayziyada qonunan ishlash mumkin emas, lekin siz emas, endi men o'zimdan kelib chiqadigan bo'lsam, biz ishlagan paytlarimiz ham bo'lgan to'g'risi. Ofitsiantlik qilganmiz, barmenlik qilganmiz. Yo'lini topganmiz. Endi unisi o'zingizga bog'liq. To'g'ri, qonunan ishlash mumkin emas, lekin harakat qilgan nima deydi, harakat qilsa hamma narsaning iloji bor. Men endi sizlarga nima deydi, maslahat bermayapman, prosta o'zim qilgan ishni sizlarga aytyapman. Borib ishlanglar, noqonuniy ishlar, banaqa dokumentatsiyadan problemalar bo'lib ketsin degan ma'noda emas. Prosta ishlaganman. Endi agar qo'lingizdan kelsa ishlanglar, bo'lmasa men sizlarga anaqa qilmayapman deb maslahat bermayapman. Prosta qilgan ishimni aytyapman. Shu ishlash masalasida qonunan o'zi ishlash mumkin emas. Xo'p, bitta zo'r savol kommentariyada yozilgan ekan, hozir o'qib qoldim. Malayziya shunchalik zo'r bo'lsa nima uchun Yevropaga ketgansiz deb so'rashibdi. To'g'risini aytsam, Malayziya menga o'zi nima deydi, boshlang'ich ko'prik vazifasini o'tab bergan. Chunki ingliz tilim men borishimdan oldin Java emas edi, ingliz tilini improve qilishim uchun qimmat joy emas. Chetga chiqqanda nima deydi, yashash uchun oson, musulmon, halol ovqatdan muammo yo'q bo'lgan davlat. Shu uchun Malayziyani tanlaganman. Har tomonlama menga qulay bo'lgan, ya'ni birinchi shagni, birinchi qadamni qo'yishim uchun. Yevropada bilmadim endi kimga qanaqa, men Malayziyani tanlaganman. Hozir uchun afsuslanmayman, chunki hamma udobstvolar bor Malayziyada. Dam olaman desangiz, ostrov, hamma yoq dengiz, plyaj bo'yi yotibdi, dam olaman desangiz yoki halol ovqat desangiz, halol ovqat, arabcha kuxnyalar bor. O'qiyman, siz o'qishlari yaxshi, qimmat emas. Shu hamma tomonlama Malayziya udobni, lekin birinchi qadamni qo'yish uchun. Hozircha shular, agar kimda kim Malayziyada o'qishga qiziqayotgan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Men o'zimga murojaat qilinglar, Telegramdan, Instagramdan, xudo xolisi qo'ldan kelgancha yordam beraman. Savolingiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar.
agar kimga qanaqadir mavzuda video agar kimdir qanaqadir mavzuda video ko'rgisi kelayotgan bo'lsa, bemalol menga o'sha kommentariyda yoki direktdan yozsanglar, xudo xolisa o'sha mavzuda video qilishga harakat qilaman. Xo'p, hozircha shu. Rahmat hammaga. Tot sin siongiz. Ye, vaqtida keldingiz-ku. Sog' bo'ling.